Alloh har bir ne'matga qiyomatda men uni shukrini so'rab olaman deydi. Agar shukrini ado qilmagan bo'lsang, sandaylarga men jahannamni qurganman deydi. Shukrini ado qilgan bo'lsang, sandaylarga jannatni qurganman deydi. Ya'ni jannat do'zax biz aqidamizda ikkovi yaratib bo'lingan, tayyor o'z egasini kutyapti. Allohga jannat ham kerak emas, do'zax ham kerak emas. Allohga hech nima kerak emas. Bu jannat do'zaxni Alloh bandalar uchun yaratgan. Ya'ni bu dunyoda imtihondan o'tmagan, sinovdan o'tmaganlar uchun jahannam, imtihondan, sinovdan o'tganlar uchun jannat tayyorlab qo'yilgan. Lekin Allohning imtihoni og'ir bas, qiyin bas. Mana o'qishga kirishdagi imtihonlar anchagina murakkab bir joyga o'qishga kirish. Lekin Allohning imtihoni juda ham oson, yengil, kalla olmaydigan birorta arifmetika bir masala tenglama yo'q. Pul yetmaydigan birorta majburiyat yo'q. Kuchimiz yetmaydigan birorta majburiyat yo'q. Shuning uchun Alloh qiyomat kunida "Men endi uzringni qabul qilmayman" deydi. Tasavvur qiling, bitta faqirni maytdan ikki olib qo'ygin desak, bolamiz shu ishga bizga uzr aytsa qabul qilamizmi? Qabul qilmaymiz biz. Lekin 10 sotlik yerni bugun chopib qo'yasan, tushundingmi desak, kelgan bo'lsak, endi 3 sotligini chopgan bo'lsa, uzr aytsa bo'ladi. Nimaga? "Men fizik ulgumadim" man deydi. Alloh bizga fizik ulgumaydigan birorta ibodat buyurmagan. Pul yetmaydigan ibodat buyurmagan. Kalla olmaydigan ibodat buyurmagan. Shuning uchun Alloh aytadiki, uzringni qabul qilmayman deydi. Chunki zakotni kambag'al bermaydi. Alloh boy qilgan insonlar zakot beradi. Shunda ham 52 50 yo 30 ga 70 emas, 40 ga 1. Alloh 100 ming dollar pul bersa, 2,5 ming dollar zakot beradi. O'zi aslida Alloh aytsa bo'lardi, "Men beraman senga, 52 50 o'ynaymiz." Bu dunyoni men bergan boylikni har yili 50%ini berasan desa ham biz majbur edik. Chunki hukm bajariladi, muhokama qilinmaydi. Xo'p bo'ladi dedik, qilardik, majbur edik. Lekin Alloh bizni biladi. Bu narsaga qiynalishimizni, toqatimiz ko'tarmasligini Alloh 100% biladi. Chunki siz bilan meni yaratgan kim? Alloh. Masalan, hozir shu xonni yasagan odamga siz bilan menga to'r qop un qo'yib turaylik desa, qo'yor deymiz. Lekin shu xonni yasagan odam ko'zi chiqib ketadi. "Ey, qo'yma to'r qop" deydi. "Ikki qop zo'rg'a ko'taradi bu" deydi. Chunki buni yasaganda biladi. Bizni yasagan Allohda. Qur'onda "Men seni men yasaganman" degan Allohning oyati bor. "Xalaqal insana" deydi. Insonni men yaratganman deydi. Ya'ni bizni yaratgan Alloh bizga nima yengil, nima og'ir, nima zarar, nima foyda juda ham yaxshi biladi. Shuning uchun bizga og'ir keladigan narsalarni yuklamadi. Kalla olmaydigan hech nima yo'qda Qur'onda yo hadisda. Kallam olmayapti deyishik bu bahona xolos. Sabab shuncha biznesdagi oldi berdilarni kalla olyapti. Do'kondagi tovarlarning nomi, uni narxini kalla olyapti, telefonni funksiyasini kalla olyapti. Nimaga namozni kalla olmaydi? O'zimni olib qarasangiz, karta o'ynashdan oson namozni o'rganishlik. Mana men karta ham o'ynaganman bir paytda. Bundan bor yana 30 yil oldin o'ynaganman karta. Hozir o'ynashni bilmayman. Tavba qilganman, qo'limga ushamaganman. Lekin bunday solishtiramanda, karta o'ynashdan oson namozni o'rganib olish. Nardadan oson janoza namozni o'rganib olish. Telefonni funksiyasidan oson bu narsalar. Biz o'zimiz xohladik, kartani o'rgandik, xohladik, nardani o'rgandik, xohladik, telefonni funksiyasini o'rgandik-da. Endi janoza namozni o'rganishni xohlamayapmiz, o'rganmayapmiz. Namozni xohlamayapmiz, o'rganmayapmiz. Ha, eng osoni bilmayman. Kalla olmaydi, qaqa olmaydi kalla. Uyimizni top boralayapmizmi? Mashinani 1 2 3 4 skorini bilyapmizmi? Bu kalla ishlayapti degani. Kalla ishlamayapti degani uyini topolmasdan qo'shningizga kirib ketsa, shariat aytadi, bu uzr deydi. Tomi ketib qolibdi deydi. Mayli, uzr bu deydi. Chunki uyini topolmayapti deydi. Bu jinnalarga, chunki shariatimizda ular mukallaf hisoblanmaydi. Jinni odam bomdodga uxlab yotsa gunohkor bo'lmaydi u. Oqil bog'liq degan narsa bordi. Oqil degani aqlli degani.
Hozir mana u to'poy desiz, sizdan xafa olaman-da. E mana to'poy deyapti bu deyman. Shariat xuddi shu narsani gapirganda, oqil degani to'poy bas, aqllik. Bolig degani go'dak bas, balog'atga yetgan odammisan? Ha, bo'ldi endi senga savob gunoh yozila boshlaydi endi. İş boshlandi. Uji haligi musobaqalarda kinopkani ezadi startda. Start bosiladi bizga. Balog'atga yetgan kunimizda start bosilgan. Kim xohlasa savob daftarini to'ldirib tashasin. Kim xohlasa gunoh daftarini to'ldirib tashasin. Bu o'zining muammosi. Allohga qiziq yo'q. Siz bilan men alkash bo'lamizmi? Avliyo bo'lamizmi? Bo'mish bo'lamizmi? Taqvodor bo'lamizmi? Allohga qiziq yo'q. Chunki Alloh buni Qur'onda xabarini berib qo'ygan. Yaxshilik qilsang ham o'zingga, yomonlik qilsang ham o'zingga deydi. Osh yetdi hozir 200 ta aroq olib kelsa hammamiz mas'ulamiz. 200 ta aroqqa. Allohga qiziqi yo'q, hozir bitta aroq bormi, yo'qmi, nasha bormi, yo'qmi, zino qilamizmi, qilmaymizmi, bomdod o'qidingmi, o'qimadingmi, umuman qiziqi yo'q. Chunki Alloh taologa siz bilan men o'zimiz kerak emasmiz. Siz bilan men kerak bo'lmaganimizdan keyin ibodatimiz umuman kerak emas. Alloh bizni ibodatimizga muhtoj emas. Alloh bizni u zotni ulug'lashimizga Alloh muhtoj emas. Biz Allohga muhtojmiz. Sabab Alloh regulirovka qilmasa dunyo vayron ochib ketadi. De o'ylasiz, oddiy qo'limizda yonimizda bitta narsani shu o'zidan o'zi paydo bo'lib qoldi, har qanday odam ahmoq deydi, buni sehi bor, zo'ti bor deydi. Lekin dunyo o'zi paydo bo'lgan desa shunga rozi bo'lib qo'yaveradi. Qandoqki qo'lingizda bitta telefon yo zubachka bitta tuflimiz o'zidan o'zi paydo bo'lib qolmagan, qandoq dunyo o'zidan o'zi paydo bo'lishi mumkin? Mana oddiy misol, mana shuncha xarajat topib kelib, tap-tap tashab qo'yursin, dastxon shuna tuzaladimi? Usta kelib tuzaydi buni. To'g'rimi? Ha, endi o'yling, dunyoni ham kimdir tuzab turmasa, kimdir regulirovka qilib turmasa, shuncha jonsiz narsalar. Alloh Qur'onda osmonda hamma narsa suzib yuradi deydi. Hamma narsa osmonda, havoda hozir. Yer ham havoda turib. Qo'rqinch yo'sa bilasizmi? Qani qo'rqinchli, xavotir narsa. De, payda ustun yo'q, yo bir ip ushab turgan yo'q. Havoda turibmiz hozir. De, o'yling, shunaqangi tonna narsani havoga qo'yib qo'ygan zot zo'r bo'lmasdan kim zo'r? Ukaxonimiz zo'r bo'ladimi? Biz akaxonimiz zo'r bo'lamidi? Shu zo'r zot menga nakalini o'tir dedi. Tizzalar dedi. Egil dedi, sajda qil dedi. Agar tizzalamasak, Xudo qiyomatda bizni tizzalatadi. Xudo saqlasin. Shuning uchun biz bandaga biz Allohga tizzala, bu peshanani yerga qo'yib, yo'qdan bor qilding, Allohim meni jinni qilmading, ko'r, kar, soqov qilmading, yo qo'l yo'q, yo oyog'i yo'q qilmading, yo bir kofirni bolasi qilmading meni. U Hindistonda molga sig'inadiganni bolasi molga sig'inib davom etyapti. Endi uzr dastxonni ustida endi aytayim misol uchunda o'sha sig'inadigan mollari hojat chiqaryapsa poylab turishadi. Stakan ushab. Tasavvur qilyapsizmi? Bu o'ta darajada ahmoqlik bu. O'shani bolasi bo'lib qolganimizda nima bo'lardik biz? Alhamdulillah musulmonni bolasi bo'ldik bugun. Hey, cho'maganda yer qimillaganda la ilaha illalloh deyapmizda. Qolgan paytda la ilaha illalloh deyish unutib qo'yganlar bo'lsa, boshiga muammo tushsa, shunaqangi Alloh Alloh deb qoladiki, Alloh buni Qur'onda ham aytganda, biz ularga sinov uchun musibat, qiyinchilik beramiz. Shunda bular bizga yalinadilar, yig'laydilar, ey Alloh, mana muammoimdan chiqarib bergin, yordam bergin deydi. Duosini ijobat qilib yordam berib, muammosini yechib bersak, bizdan yuz o'girib ketadi deydi. Ha, buni nomini munofiq deydi. Ya'ni 200 nama odam deydi.